assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi mavzuyimiz din madaniyat fenomeni islom dini va tarixi haqida rejalarimiz quyidagilardan iborat din dinshunoslik din, din falsafasi teologiya tiosofiya xudojo'ylik tushunchalarini ma'nosi va ularning o'zaro aloqasi diniy e'tiqod va ratsionallik dunyo mamlakatlari va o'zbekistonda vijdon erkinligi haqidagi qonun qabul qilinishining ijtimoiy madaniy ahamiyati jahon dinlari tarixi va ta'limoti islomning asosiy oqimlari va yo'nalishlari islomda nikoh va oilaviy munosabatlar talqini ayol maqomi er xotinlarning huquq va majburiyatlari hijob muammo va yechim musulmonning ma'naviy qiyofasi jamiyatdagi xulq atvori demak qadimgi tafakkurlar e'tiqodiga ko'ra um, osmon xudosi tangri butun borliq ustidan yagona hukmdor hisoblanib e, milotdan avvalgi ikki mingkinchi yillar oxiri va bir minginchi yillikda vujudga kelgan ba'zi olimlar tangrichilikda olqish yozma manbasida bo'lgani kabi tangrichilik aqidasi marosimlari ibodat qilish tartiblarini bayon etishgan hop tangrichilik ta'limoti milodda milodiy to'rtinchi beshinchi asrlarda o'rxun yenisey yozuvlari orqali bizgacha yetib kelgan bizda ana shu e, markaziy osiyoda e, vujudga kelib dunyo bo'ylab tarqalgan dinlardan biri bu e, zardushtilik dini hisoblanadi zardushtlilik dini e, asoschisi hammamizga ma'lumki zardusht e, donishmandlik <chat> sohibi ham deb atalgan bu zardushtilik dini mm, yaxshilik va yomonlik xudosi bilan ahriyoman va ahrimazda orqali dunyoga mashhur bo'lgan markaziy osiyoda keng tarqalgan din hisoblanadi zardushtilikning vatani masalasi ikki xil qarash mavjud bo'lib masalasida bu birinchi qarash ayrim olimlar uh, zardushtilikni eronda paydo bo'lib dunyo bo'ylab tarqalgan desa ko'pchilik olimlar xorazmda paydo bo'lib dunyo bo'ylab tarqalgan degan fikrni e'tirof etishgan zardushtlilikda iymon quyidagilarga asoslanadi ya'ni ezgu o'y ezgu so'z ezgu amal zardushtilikda muqaddas kitobi bu avesto hisoblanadi zardushtilik dinni tarqalgan yurtlari mana Xo'p. zardushtilikni ana shu manbasi ko'rinishi holati zardushtilik quyidagi nimalardan iborat quyidagi qismlardan iborat iqtisodiy munosabatlarni quyidagicha tahlil qilgan Xo'p. Zardushtilikdan tashqari markaziy osiyoda monilik din ham moniylik degan din ham vujudga kelgan buni asoschisi surak ibn fatak hisoblanadi moniylik ta'limotiga ko'ra bu dunyo yovuzlik dunyosi deb qaralgan va mol dunyo yig'maslik haqida targ'ibot olib borgan milliy dinlardan biri ya'ni eng kattasi bu yahudiylik dini hisoblanadi milotdan avvalgi ikki minginchi yillarda Uh, falastinda vujudga kelgan um, yahudiylik dini vakillari manbalarda yahudiya ibrohniya isroil o'g'illari kabi nomlar bilan e'tirof etilgan uh, yahudiylik dini uh, o'rta asrlarda yevropa vizantiya uh, bo'ylab tarqalgan uh, bu faqat yahudiy millat e'tiqod qiladigan eng katta milliy din hisoblanadi uh, muqaddas manbasi avrot ma'lumotga ko'ra e, ilk sinagogalar markaziy osiyoda buxoroda sakkizinchi asrda vujudga kelgan markaziy osiyoga ham e, yahudiylar kirib kelgan va e, bu din ham yahudiylar bilan birga kirib kelgan bugungi kunda yahudiylar asosan buxoro samarqand toshkent kabi shaharlarda yashaydi e, adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tgan sakkizta yahudiy sinagogasi beshta yahudiy milliy madaniy markazi bugungi kunda faoliyat olib boradi hop oh, buddaviylik milotdan avvalgi 6-5 asrlarda hindistonda vujudga kelgan dunyo bo'ylab tarqalgan jahon dinlaridan biri hisoblanadi asoschisi tarixiy shaxs sidhardha Gautama. budda ya'ni nurlangan degan ma'noni anglatadi markaziy osiyoga ham buddaviylik dini kirib kelgan va kushon imperiyasi davrida kirib kelib bugungi kunda uni izlari asosan dalvarzin tepa quva zar tepa zartepa qorovultepa ayritom manzillaridan topilgan asoslari bor budda haykallari bular aniqlangan va ular ana shu qadimda bizni ajdodlarimiz ham buddaviylikka e'tiqod qilganligi haqida asos bo'ladi ho'p undan keyin xristianlik dini ham milodning 1 asrda falastinda yahudiylik dini bag'rida juda kelgan din hisoblanadi jahon dini hisoblanadi asoschisi bu iso masih deyiladi xristianlik dinni eng yirik yo'nalishlari katolik pravoslav va protestant hisoblanadi protestantlar hisoblanadi xristianlik dinining markaziy osiyoga kirib kelishi milodning uchinchi asrlariga to'g'ri keladi va markaziy osiyoda ham xristianlikka e'tiqod qiluvchilar mavjud bo'lgan ho'p demak jahon dinlaridan biri jumladan markaziy osiyoda keng tarqalgan ustuvor mavqega ega bo'lgan dinlardan biri bu islom dini hisoblanadi islom dini ana shu eramizning 7 asrida 6 asr oxiri 7 asr boshlarida arabiston yarim orolda vujudga kelgan islom dini vujudga kelgunga qadar bo'lgan yuz 200 yil davr bu jahiliyat davri deb e'tirof etiladi Xo'p, islomning asosiy rukunlari bu hammamizga ma'lumki iymon namoz zakot ro'za haj hisoblanadi Xo'p, qur'on sura va oyatlar nozil bo'lish vaqt joyiga ko'ra ikkiga bo'linadi makki suralar va madaniy suralar makki suralar sakson oltita e, madaniy suralar yigirma sakkizta ho'p payg'ambarimiz vafotlaridan keyin musulmonlarni boshqargan o'rinbosarlar bular abu bakr siddi umar ibn hattob usmon ibn afon ali ibn abu tolib hisoblanadi islom dinini muqaddas manbalari qur'oni karim hadislar hisoblanadi hadislar ma'nosi alloh taolodan bo'lib aytilishi va rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bizga qolgan aytgan so'zlari qilgan amallari asosida shakllangan hikoyalardan iborat bo'ladi ho aqida arabcha so'z aqada fe'ldan olingan bo'lib bir narsani ikkinchisiga mahkam bog'lash degan ma'noni anglatadi aqidachilikda maturudiya aqidasi bor abu nasr moturudiy merosi melodiy o'n birinchi asrga to'g'ri keladi ashariylik ham bu abul hasan tomonidan asos solingan to'qqizinchi asrga to'g'ri keladi islomdagi mazhablar xorijiylik shiyalik sunniylik mavjud bo'lgan qadimda bugungi kunda suniylar shiyalardan iborat bo'lib sunniylar to'qson ikki yarim foizni shiyalar yetti yarim foizni tashkil qiladi ho p bugungi kunda turli guruhlar tarafidan mazhablarni inkor qilish holatlari ham uchrab turibdi ular mazhabsizlikni targ'ib qiluvchilar hisoblanadi mazhabsizlik g'oyasi o'n ikkinchi asr o'n ikki əsr, asrdan ortiq vaqt mobaynida yashab minglab ulamolarni butun umrlarini sarflab olgan ilmlari qoldirgan meroslarni yozgan asarlarni bekorga chiqarishga harakat qilishadi ya'ni mazhabsizlik g'oyasi natijasida musulmonlar parokandalikka yuz tutishi mumkin ularni fikricha har bir kishi o'zi qur'ondan yoki hadisdan hukm olib o'ziga fatvo chiqarib yurish mumkin degan xulosalarni berishadi vaholanki e, qur'on va hadislarni e, yaxshi tushunish undan har bir insonni o'z holicha fatvo chiqarishga urinishi bu parokandalikka ki olib keladi hop islom dinida uchta e, ustun mavjud bo'lib iymon islom ehson hisoblanadi beshta farz ya'ni beshta rukun aytib o'tdik uni e yettita aqida bor bular ollohni uh, yagonaligiga ishonish farishtalarga ishonish muqaddas kitoblarga ishonish payg'ambarlarga ishonish taqdiri azalga ishonish o'lgandan keyin qayta tirilishga ishonish oxirat kuniga ishonish deyiladi uh, mana